Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugungi dasturimizda Buxorodagi ichki ishlar bo'limidan so'roqqa chaqirilgan fuqaroning o'ligi chiqdi. Ijtimoiy tarmoqlarda Buxoro viloyatidagi ichki ishlar bo'limida bir fuqaroning vafot etgani to'g'risida xabar tarqaldi. Ushbu holatga aniqlik kiritish uchun O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi bilan bog'landi. Bosh prokuratura matbuot kotibi Hayot Shamsuddinovning ma'lum qilishicha, joriy yilning 17-yanvar kuni Buxoro viloyati prokuraturasiga G'ijduvon tumani 4-sonli ichki ishlar bo'limi binosida fuqaro IT'ning vafot etgani haqida xabar kelib tushgan. Hodisa joyida viloyat prokurori, viloyat ichki ishlar bo'lim boshlig'i va tuman hokimi hamda viloyat prokuraturasi tergov tezkor guruhi yetib borgan. Aniqlanishicha, 17-yanvar kuni G'ijduvon tuman ichki ishlar boshqarmasiga fuqaro FQ ariza bilan murojaat qilib, hududda giyohvandlik moddasi savdosi bilan shug'ullanib kelayotgan A ismli shaxsga chora ko'rilishini so'ragan. Ariza asosida ichki ishlar tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ariza muallifi FQ ga 3 dona gugurt qutilariga joylashtirilgan 12.161 gram marixuana giyohvandlik moddasini 1.350.000 so'mga sotgan AR ushlangan. Ashyoviy dalillar bilan ushlangan AR bilan o'tkazilgan surishtiruv jarayonida u marixuana giyohvandlik moddasini tumandagi G'ishti qishlog'ida yashovchi 1960-yilda tug'ilgan ITdan sotib olgani haqida qirollik ko'rsatuvlarini bildirgan. Ushbu holatga aniqlik kiritish maqsadida fuqaro IT tumandagi 4-son ichki ishlar boshqarmasi chaqirilgan. Ichki ishlar boshqarmasiga yetib kelgan IT'ning sog'lig'i yomonlashgan hamda ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan zudlik bilan tez tibbiy yordam chaqirilgan. Biroq yetib kelgan shifokorlar fuqaro IT'ning vafot etganini qayd etgan. Aytilishicha, viloyat prokuraturasining tergov tezkor guruhi tomonidan 4-sonli ichki ishlar boshqarmasi ma'muriy binosi xizmatxonalarida va bino yon atrofi ko'zdan kechirilib, holatga aloqador izlar yo'q, shubhali holatlar aniqlanmagan. Bundan tashqari, binoga o'rnatilgan kuzatuv kameralari ko'zdan kechirilgan hamda ularning xotira moslamalari olib qo'yilgan. Shuningdek, ITning o'g'li ST hodisa joyiga chaqirilib, uning ishtirokida murda ko'zdan kechirilgan. Murdani ko'zdan kechirish jarayonida murda tanasida tan jarohatlari yoki uning izlari topilmagan. Tibbiy ekspertiza birlamchi xulosasiga asosan, fuqaro ITning o'limiga yurak qon tomirlar trombozi, o'pka yallig'lanishi oqibatida kelib chiqqan o'tkir yurak qon tomir yetishmovchiligiga sabab bo'lgan. Bundan tashqari, tuman tibbiyot birlashmasining ma'lumotiga ko'ra, IT muqaddam yurak xuruji bo'yicha davolanib kelgan hamda jarrohlik amaliyoti orqali bitta buyragi olib tashlanganini aniqlangan, deyiladi xabarda. Hozirda fuqaro AR giyohvandlik moddasi olgani holati yuzasidan G'ijduvon tumani ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. ITning vafot etgani holati yuzasidan viloyat prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda. Tekshiruv davomida G'ijduvon tumani ichki ishlar boshqarmasi xodimlarining harakatlariga qonuniy baho berilishini ta'minlash maqsadida xizmat tekshiruvi tayinlangan. Tergovga qadar tekshiruv natijasi yuzasidan qo'shimcha ravishda ma'lumot beriladi. Eslatib o'tamiz, 2020-yilning yanvar oyida Qashqadaryo viloyatida Chiroqchi tumani ichki ishlar boshqarmasi va may oyida Andijon shahar ichki ishlar boshqarmasida o'tkazilgan tergovlardagi qiynoqlar sababli 2 fuqaro vafot etgandi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo xabarlaridan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring.